Assalomu alaykum, Chorva City nashriyoti obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchoy qishlog'idamiz. Shu o'ptimchi Arzonchi Mahmudjon fermasidamiz. Hurmatli obunachilar, otlarni zo'rlardan olib kelib qo'yibdi. Siz yoqtirgan, o'sha izlagan otlar, erkagi, baytali hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Otlarga o'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Otlarcha maqtash keragi yo'q. Otlar haqiqiy qoni toza otlar, uloqchi otlarni bolalari, hurmatli obunachilarimiz. Oyoq boshlarini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Ummali bir joyda singan unaqasi yo'q. Yeb ichisi sog'lom o'ta, hurmatli obunachilar. Eng asosiysi, puli o'ta arzon. Qozog'iston toylari, hurmatli obunachilar. Otlarni o'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Kommentariyasiga otasiga rahmat deb yozib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Olib kelganiga ham rahmat mana. Xudo xohlasa, toyimiz 70 ta toy bor ichida. Obunachilarimiz, 70 ta otimiz bor. Mana bir qator ko'rib o'tkazamiz. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Qani, qani, haydanglarchi tez tez tez. Ha. Hurmatli obunachilarimiz, ana shular skrinshot o'tkazganlarni skrinshot tashlab bersanglar, yoqtirganini kelishamiz. O'zimizni toylar, Qozog'iston toylari, hurmatli obunachilar. Qoni qanaqa deganlar uchun haqiqiy uloqchi, ota-onasi katta-katta ot, unali pachoq ot bo'lib bo'lmaydi. Katta bo'lib ketadigan. Xudo xohlasa, olib qo'ysalang boqasizlar, katta bo'lsa uloqqa kirasizlar. Uloqni yorib beradigan haqiqiy oldi orqa ot bo'ladiganlari ham bor, hurmatli obunachilar. Eng asosiysi, unutmanglar, pullar o'ta yengil. Pullar 8 milliondan boshlanadi. 15 milliongacha. Ichida eng zo'rini tanlab olaman desalang, 15 milliondan tanlab olaverasizlar, hurmatli obunachilar. 3 partiya ot chiqaradi. Ikkinchi partiyamiz boshladik, hurmatli obunachilar, mana. 5 qashqalardan deganlariga, mana 5 qashqa, cho'kar hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Mana otlar o'zlaring ko'ribsizlar, o'ta yuvosh, sho'xmas, odamni tishlab tepmaydi. Hurmatli obunachilar, sop soppa sog' yeb ichsa, boshqa narsa emlamalar hammasi bo'lgan. Umuman u haqida muammo yo'q, hurmatli obunachilarimiz. Eng kattalari shular. Bundan kichikroqlar bor, uloq sezon. Sovurlarga ham kichikroqlarni olib borsalang bo'ladi. Kelishamiz. Agar bir joyga 70 tan olaman deganlarga 10 million 500 mingdan yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Доставка da umuman muammo yo'q. Hurmatli obunachilarimiz, mana. O'zlaring otni ko'rib baho beraverasizlar. Laykda bitta-bitta bosib qo'yaverasizlar. Ekrandagi o'ng tomondagi подписка tugmasini bosib qo'ysanglar, biz kirgizayotgan videolarni birinchi o'rinda sizlar ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Hali bundan buyog'i zo'r. Xudo xohlasa, yangi partiyamiz kelyapti. Xudo xohlasa, ot emas, mollar keladi. Mollarni ham bir qator ko'rsatamiz. Pullar o'ta yengil, hurmatli obunachilarimiz. Mana. Mana shuni oling, hurmatli obunachi, mana. Ikkinchi, uchinchi partiyani boshladik. Kichikroqlari. Qani, o'tkazinglar. Bitta-bitta o'tkazinglar. Sekin-sekin hurmatli obunachilarimizga ko'rsatik. Bunaqasi kim ekan? Arqonga o'rgatyapmiz, hurmatli obunachilarimiz, sizlarga. Xudo xohlasa, baytalli ham bor, buncha erkagi ham bor. Mana. Haqiqiy toyni bo'layman deganlardan o'tyapti, hurmatli obunachilarimiz. Ekrandagi nomerlarga tezroq aloqa chiqaverasizlar. Bunaqasi hali kelmagan. 8 dan boshlanadi dedik, 15 gacha. Ichida eng zo'rini tanlang, 15 bitta joyga olaman desa, 10 million 500 mingdan qilib beramiz.